O'rtoqlar, kanalimga joylangan videolarda asosan 90-95% kanalga obuna bo'lmay kuzatishadi. Videolarim foydali bo'layotgan bo'lsa, mana bugun qo'ramizni to'liq obzorini qilib beryapmiz. Videolar to'liq foydali bo'layotgan bo'lsa, kelgusida ham foydali ma'lumotlarni olib borishni istasangiz, kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'ying. Kanalimizning rivoji uchun hammaga, qo'yga qiziqadigan borki, hammaga videoni ulashib qo'ying. Shunda biz imkon qadar sizga foydali videolarni qilishni ko'paytiramiz. Kelishdikmi o'rtoqlar? Bundan tashqari, bugun erta Xudo xolasa sotuv uchun mana shu qo'ralarimizga qo'zi-qo'chqorlarimiz, sog'liq, qo'chqor Xudo xolasa olib kelinadi. Eslatma, kanalda rivoji uchun meni uyimga kelib, aynan shu kanalimdan ko'rib, uyimga kelib qo'y olgan odamga donasiga 100 ming so'mdan, telefon orqali ishini bitirgan odamga 50 ming so'mdan. Endi tasavvur qiling, sizni to'liq rasxotingiz chiqib ketadi, 20 ta qo'y olasizmi? Toshkentdan kelgan taqdiringizda ham, Meriumga kelgan taqdiringizda 2 million so'm sizga skidka qilib beryapman, kanalimdan ko'rib kelganligingiz uchun. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, videolarimizni qoldirmay ko'rib boringlar. Albatta siz uchun foydali, manfaatli bo'lgan videolarda, maslahatlarda qilib boramiz. Juda ko'pchilik mendan qo'ylarimiz, qo'chqorlarimiz yaxshi o'zgarish uchun qanday sharoitdagi qo'yxonalarni qilish kerak degan mazmundagi savollarni berishadi. Bundan tashqari mana shu qo'yxonamizni to'liq obzorini qilib berishimni so'rashadi. Bugun Xudo xolasa shuni to'liq obzorini qilib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rib turing. Videomiz ma'qul kelsa, bittadan like tayamaysiz va podpiska tugmasini bosib qo'yishni unutmang, chunki foydali videolarda albatta qo'yib boramiz. Assalomu alaykum, o'zimizning Chorva YouTube kanali obunachilari, hurmatli qo'y boqishga ishqiboz bo'lgan akalar, ukalar. Bugungi videomiz mana shu qo'yxonamizda 2026-yilda bitkazilgan qo'yxonamizda to'liq obzorini qilib berish. Bu to'g'risida video tayyorlaganmiz oldinroq, lekin juda ko'pchilik obunachilarimiz, bizni kuzatuvchilar savol berishgan, shu haqida so'rashganligi uchun yana boshqatdan imkon qadar to'liqroq qilib video tayyorlashga qaror qildik. Xo'p, do'stlar, meni kuzatayotgan kuzatuvchilarimning orasida 90%, 95% kanalga obuna bo'lmay kuzatishyapti ekan. Kanalga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yasizlar. Agar qiziqsangiz, agar siz uchun foydali bo'layotgan bo'lsa, bundan buyog'iga ham foydali bo'lgan kontentlarni qilishga harakat qilamiz va albatta siz uchun foydali bo'ladi. Videomiz ma'qul kelgan bo'lsa, bittadan like ni ayamasdan bosib qo'yasizlar. Like yo'qsa kanalga obuna bo'lish. Men oldin o'ylardim, shu blog yurishdan oldin bu blogerlar namuncha yalinadi, namuncha bitta like ni yo'qsa podpiskani so'raveradi degan mazmundagi fikrlar bo'lardi. Lekin bu qilayotgan ishimiz uchun asosiy motivatsiya vazifasini bajaradi ekan. Siz qancha like bo'lsangiz, qancha obuna bo'lsangiz yoki kommentariyada o'z fikringizni bildirsangiz, ijobiydir, salbiydir, bu shu blog yuritayotgan odam uchun eng katta motivatsiya vazifasini bajaradi. Men obzorni qilishni boshlayveraman. Siz bo'lsa like, podpiskani ayamay bosib qo'yishni unutmang. Xo'p. Qo'yxonamiz 2026-yil mart oylarida bitkazilgan. Mana shu qo'ylarimiz u vaqtda mana bu qo'yxonada bo'lgan. Endi qo'yxonani asosiy sharoitini so'rashgan. Qo'y boqishda qo'yga qanday sharoitlarga e'tibor berish kerak? Asosiysi shamollatish. Shamollatish tizimi, qo'ylarni oxiriga yetarlicha sonini qo'yish. Ichkarida ham ozgina harakatlanish uchun sharoit yaratib berish asosiy. Qo'ylar uchun komfort qo'yxonada shularga e'tibor berish kerak. Bu mana bunday chiroyli qilib yo'qmasa qimmatbaho qilib qurishlik bu insonning o'zini moddiy kelib chiqishiga, o'zini xohishlariga bog'liq narsa. Aslida 4 ta yog'ochni tikka qilib qo'yib, ustini yopib qo'yib, 6 ta yog'ochni shunday to'siq qilib qo'y boqishlik ham qo'ylarda o'zgarishiga ta'sir qiladigan narsa emas. Asosiysi shamollatish. Qo'ylar shamollatishlik uchun qo'yxonani balandligi balandroq, issiqda mana shu ventilyatorlarni joylash, suv ichishi, yem yeyishi uchun konkret sharoit qilib qo'yish qo'ylarda o'zgarishi uchun yetarli eng asosiy omillardan hisoblanadi. Endi qaranglar, o'lchamlarini gaplashib o'tsak. Qo'yxonamizning uzunligi 20 metr. Toki mana shu devordan boshlab
oxirigacha 20 metr uzunlikda. Hop, uzunasi 4 metr. Ichki tomoni. Mana shu profillardan devorgacha bo'lgan masofa 3 metr 80 santimetr atrofida. Bu ustundan shu profilgacha 220lar, bu yerda mana bu 50-60 santimetr qo'rani hisobi bilan chiqarib tashlasak, yo'lagimizga 170-180 santimetr masofa qolgan, ko'rib turibsizlar. Bu harakatlanishimiz uchun, qo'ylarga hashak solishimiz uchun, yem berishimiz uchun keragidan ortiq asli. Keragidan ortiq. Bunchalik keng yo'lak bo'lishi shart emas. Bu ham o'zingizni sharoitingiz, yeringiz, maydoningizni hisobidan olaverasiz. Hop. Endi oldini profillardan qilganimizda asosiy sababi qo'yxonamizni umri uzoqroq bo'lishligi uchun. Baquvvatroq bo'lishligi uchun. Bu yerda qo'chqorlar boqiladi, suzib bir-birini itarib qo'yingki, yog'och bo'lsa buzib tashlashi mumkin. Endi o'xirlarimiz mana bunday profil mahsulotidan qilingan. Bu o'zi tayyor mahsulot sotiladi. Hozir men sizga detalli narxlarini keltira olmasam ham umumiy summani keltirib beraman. Hop. Oldiga mana bunday profilni svarka qilingan. Maqsad solingan hashak-hushagimiz, boshqamiz hadeganda bu yoqqa chiqib ketavermasligi uchun. Lekin shunda ham kaltalik qilyapti, oldiga chiqib ketadi. Bir marta hashak solsangiz o'zi mana shu pastki qismidan hashak solingani bilinib turadi. Hop. Endi ichki o'lchamini bildik. 4 metr uzunasi, eniga 3 metr 80. Nechta qo'y sig'adi? Hozir mana shu yerda, bu yerda 9 ta, bu yerda 8 ta qo'chqor turgan bo'lsa, mana bu yerda 10 ta qo'chqor turibdi. 10 ta qo'chqor ham bemalol mana shu yerga yetadi. Katta qo'chqor ham yana bir 2 ta qo'shsangiz ham 12 ta ham bemalol o'xirlari yetarli darajada. Endi qo'zi qo'chqor olib tashlamoqchi bo'lsangiz 14 ta, 15 ta ham sig'dirsa bo'ladi, bemalol yuraveradi. Sizlarga shu yerda bitta life hack. Mana eshigi bo'ladi. Eshigini oldida ham o'xir qilib qo'yilgan. Birinchi sizga qanday ochilishini to'liq tushuntirib beray. Mana o'xirimiz mana bunday bo'lib ko'tariladi. Ko'tarilgandan keyin eshigi ochiladi. Bu maqsadimiz qo'yxonamizga imkon qadar ko'proq qo'yni sig'dirish. Lekin joyim oz, ko'proq qo'y boqishim uchun nima qilay degan odamga mana shu oraliqdan ham bitta yo'lak qilib 2 metrcha qo'rani ham yon tomoni, ham oldi tomoni o'xir qilinsa, mana shu joyga 12 ta qo'chqor siqqan bo'lsa, 12 ta emas, 15 ta, balki 16 ta, 17 ta qo'chqorni ham sig'dirish mumkin. Ya'ni yemaydigan joyi ham soniga yetarli darajada bo'lishi kerak. Ko'rdingiz-a, life hackni. Siz kelgusida shu qo'yxona qurmoqchi bo'lsangiz, mana shu usuldan foydalansangiz, ichkariga misol mana bu yerga arang 10 ta qo'y sig'adigan bo'lsa, mana bu yerga yana 2 ta, 3 ta qo'yni bemalol yem yeyishi uchun sharoitni berasiz. Endi suv masalasi. Mana suvimizni ko'rib turibsizlar. Suvni ichki tomonga qo'yilgan. Nimaga ichki tomonga? Go'ng tushib qoladi, hashak tushib qoladi. To'g'ri, tozalab turasiz. Albatta mehnati bor. Ichkariga qo'yganimizning boisi bu yerda mana montaj qilib qo'yilgan. Ana suv tushishni boshladi. Vaqti bemahal tozalayman deganda pastdan obratnisi ham bor. Suvni chiqarib tashlaysizda, tozalab qilaverasiz. Hozir o'chirib turamiz, shovqin bo'lib ketyapti. Endi ichkariga qo'yishimizning asosiy sababi mana bu joyga qo'ysak, bu joyga oldiga. Bu yoqdan yarimta, u yoqdan yarimta, ya'ni bittadan ikkita qo'yni joyini egallaydi. O'sha suv o'xirimiz. Shuning uchun ichkariga qo'yganmiz. Tozalab turish ham muammo emas. Endi tozalab turish qachon ko'payar ekan, men aytaymi? Qo'rangizni tagida mana go'ng ancha baland ketgan. Hozir mana shu birinchi bunaqasida trubani balandligiga yetib qoladigan-da go'ngi. Bu asli ancha chuqurroq bo'lgan. Qo'ylarni orqasi bilan u yergacha chiqa oladigan bo'lmagan. Hozir bu balandlaganning hisobiga orqasi to'g'ri kelib qoladi. Ichiga kelganda ana shu yerga ichiga tushib qoladi ba'zida. Tagi go'ng olib tashlangan bo'lsa, uncha-bunchaga u yerga go'ng tushmaydi, boshqa bo'lmaydi. Tozalash, tezda tozalash shart bo'lmaydi. Hop, endi qaranglar, balandligiga havo aylanishi uchun imkon qadar balandroq qilinadi. Mana shu tepa podvoliga, podval deyman, uzr.
patologiyaga bo'lgan masofa 3 metr balandligi. 3 metrdan keyin bunaqasiga straplar tashlanganda ustidan panir mahsulotini haligi qalinrog'i bor. Qalinrog'i mana men sizga ko'rsatay, mana qalinligini ko'rdingiz. Mana shu mahsulotdan yopilgan. Yopilgandan keyin bu yer birinchi navbatda chiroyli bo'ladi. Uncha-bunchaga hashagingizga chang aralashmaydi lombozga nisbatan. Endi narx masalasiga kelsak, bu lombozdan hisob kitobini qilganmiz, 1,5-2 million atrofida qimmatroq tushadi. Endi 1,5-2 million qayda-yu, mana bu chiroyli fasad hashaklaringizga chang aralashmasligi qayerda? Shunday qilganmiz. Endi qaranglar, bu yerga 4 ta 20 metrga 5 ta joy tushgan, 4 tasi qo'yxona qilingan, bittasi mana bunday hashakxona qilingan. Shu yerda yana bitta narsa, beda berganda bedani drabilkadan chiqarsangiz mana bunday upa qilib tashlaydi. Bu qo'ylarni yeyish uchun zicha noqulayliklarni tug'diradi, chang bo'lib ha deb burniga kirib ketaveradi. Shuning uchun drabilkada emas, bedani oddiy qo'l jodida qirqqan maqsadga muvofiq deb hisoblayman, mana shu joyda. Shunda qo'ylarimiz uchun noqulayliklarni kamaytiramiz. Endi ikkinchi etajiga ham chiqish joyini shu yerga qilib ketganmiz. Ikkinchi etaji mana. Ko'rasizlar, bu yerga somon, beda qo'yilgan holatdagi. Oldingi videomizda mana shu yerda chiroyli holatda ko'rsatilgan. Ko'ryapsiz, bemalol odam harakatlanadi. Qiynalish yo'q. Mana bu joyda shu havo aylanishligi uchun ochib qo'yganmiz. Birinchidan ochishga qulay mana bu narsa ham. Shuni qo'yib 4 ta samarani qotirib qo'ysangiz bo'ldi, mahkam bo'ladi. Bu yerga salkam 1000 ta press, somon, beda presslari sig'adi, xotirjam. Atrofini tunuka bilan, tunukalar bilan bekitilgan. Hop, bu yerda balandligi o'rtoqlar 2 metr. Bu tarafi 2,5 metrgacha chiqadi. Ko'ryapsizlar. Bemalol harakatlanish mumkin. Birinchidan quyosh nuriga nisbatan quyosh nurini uncha-bunchaga issig'ini o'tkazmaydi qo'rxonaga. Bu ham foydali. Somonxona qilishda asosiy foydalardan bittasi. Hop, endi bitta akamiz savol berdilar. Qo'yxona oldi qismi qaysi tomonga qarab turgan bo'lishi kerak? Ya'ni shimolga yo sharqqa yoki janubga. Bizning qo'yxonamiz mana sharqdan g'arbga tomon cho'zilganda, oldi shimolga qaragan, orqa tomoni janubga qaragan. Qo'yxona qurishda asosan albatta imkoniyatimizga qaraymiz. Hovlimiz, yer maydonimiz qanaqasiga qulay bo'lsa, shunaqasi quriladi. Bitta nozik joyi quyosh nuri to'g'ridan-to'g'ri tushishini oldin olish kifoya bu yerda. Endi tagi shu yerda yana bitta life hackni berib o'tib ketaman. Tagi quruq turishi kerak. Shunda uncha-bunchaga sasur hidi chiqavermaydi. Endi biz asosan zich joyda turadigan odamlardan shu savolni so'raymiz. Ko'p kuzatamiz. Tagi qanday qilib quruq saqlagansiz? Hozir yozlik kuni tagi mana ko'ryapsiz, quruq. Ko'rib turibsizlar. Salkam 10-15 santimetr manaqa chang bo'lib, tuproq bo'lib qurib ketgan. Hozir muammo yo'q tagidan, to'g'rimi? Lekin qishda mana shu joyda bo'lgan, mana shu oldi klonka bilan to'silgan, bu taraf oddiy ochiq maydon bo'lgan, mana bu yer bo'lgan. Qishda bu yer ochig'ini aytganda men pishirib ho'l holatda berganman, donda bilchillab ketadi. Shuning uchun har oyda bir chiqarib tashardim. Bir oyda 10 santimetr, 12 santimetr darajada birpasda go'ng ko'tarilib ketadi. Bunga ham sabab 2 kun, 3 kun, 4 kun, balki bir haftada bir marta men bularni ustiga quruq tursin deb apilka separdim. Apilkani ham nomiga emas, qalinligi ancha-ancha qalin qilib turib sepib qo'yaman. Shu bilan bir hafta, 4 kun, 5 kun quruq turadi tagi. Har oyda 1-2 chislosida dekabr, yanvar, fevral, mart oylarida mana shu yerda ko'chirganman. Ko'chirganda ham u ham bitta siz uchun foydali jihati bor. Pishirib berishingizda o'tin vazifasini bajaradi. Mana ko'rib turibsizlar. Mana shu. Endi go'ngni ko'rsatishim qanchalik to'g'ri, lekin qo'y boqadigan odam, qo'yga qiziqadigan odam buni ayb sanamaydi. Mana ko'ryapsizmi qalinligini? Qalin holatda. O'tin vazifasini bajaradi. Rosmana o'tin. Endi boyagi savolimizga javob. Qanaqa qo'yxona bo'lishi kerak?
Qo'yxona 5 yulduzli bo'ladimi? Qimmatbaho bo'ladimi? Temirdan qurilgan bo'ladimi? Yog'ochdan qurilgan bo'ladimi? Asosiysi qo'ylarga salqinlikni yeb ichishi va suvi uchun yaxshi sharoit qilib berishingiz kifoya. Bu aynan bir qimmatbaho qo'yxona bo'lishi shart emas. Yoki qaysidir tomoni janubga, shimolga qaragan bo'lishi shart emas. To'g'ridan to'g'ri quyosh nuri tushishini himoyalash, salqin havo aylanadigan sharoitni ta'minlash, yem ozuqasini bemalol yeydigan imkoniyatni yaratib berish qo'ylar uchun yetarli. Yana qanaqadir sizlarda savol bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Shu videomiz kommentariyasida fikrlaringni qoldiringlar. Men albatta javob berishga harakat qilaman. Hozir qaysidadir qanaqadir kamchilik bergan bo'lsa. Mana men sizlarga hozir shamollatish tizimi, salqinligini aytmoqchi bo'lgan joyim mana. Men o'zim bundan bir 10 kuncha oldin mana shu qo'rani qurdim. Kuzatuvchilarim biladi, mana shu yerga qo'ylarni qo'ygandim. Birga qo'y boqamiz deb turib, lekin shu qo'ylarimizga shu joy issiqlik qildi. Juda ham issiqlik qildi, to'g'risi. Qo'ylarim bir 3 kun turganda o'zi basharalaridan hayotdan xafaligi bilinib ketdi. Sezasiz, endi qo'y boqib yurganingizda. Sirazi qo'ylarni oldim, qo'rada turib toza e'tibor bergan bo'lsalaring. Lekin yemini yeb turibdi. Uni albatta natijalarini men obunachilarga alohida bildirib ko'rsatib o'taman. Xo'p, bugungi videomiz siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, laykni bosing, kanalga obuna bo'ling. Qiziquvchilarga uzatib qo'yinglar. Kelishdik o'rtoqlar. Allohim hammani chorvasiga o'zi baraka bersin. Hammalaringga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'rtoqlar, bugungi qo'yxonamizni to'liq obzorini qilib, videolarni tamomlab, bir o'zim ko'rib chiqaman har doim videolarimda. Bugungi videomizni ham ko'rib chiqdim. Meni eng katta xatoyim, eng katta kamchiligim hozir qo'yxonamizda to'liq narxini, qanchaga tushganligini video davomida biror marta aytmay o'tib ketibman. Bu videolarni olib bo'lgandan keyin qaytadan olishga qaror qildim-da, narxini o'zini keltirib o'tamiz. Xo'p, mana shu devordan buyog'i, devorgacha. Mana bu qo'yxonamizdan tashqari, mana kichkina qo'yxonamizni ko'rsatdim. Undan tashqari shu joyimizga material uchun ketgan summa 60 million so'm. Usta haqi 20 million so'm, jami 80 million so'm. Qo'pol qilib aytganda daftarga tushgan summa. Endi qayerdadir 50 ming so'm, 100 ming so'm daftarga tushmay qolib ketgan bo'lsa, unisiga rozi bo'lasizlar. 80 million so'mga shu joyimiz bitgan. Uzunligi 20 ga 6 metr masofadagi qo'yxona. Ventilyatorlar, bitta qurilmalari keyinchalik qo'yilganlari, ular bu narxdan tashqari. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, hammaga rahmat.